Onani oldida bola ham topayotganini ham gapirish ham kerak. Katta yaxshi ham pul topyapman, yaxshi ham yeyapman, daftarga yozdirib qo'yib ham yeyapman. Aya dada, ja mazza bo'lyapti bag'i. Topib uzib yuboraman-da deb ham aytish ham kerak ekanda. Chunki ona ham bir ichidagi bir gapni gapirgisi kelar ekanda. Shu gapni gapirsam, bir bola uyga borib xotiniga aytibdi. Xotin, ertaga bozordan kelganimdan keyin maqtanaman. Bugun bozor zo'r bo'ldi, qo'l qo'lga tegmadi, korobkalar pulga to'ldi deyman. Shunda dadasi, bozoringiz yaxshi bo'lgan bo'lsa, 2 dona grill olib keling deysiz. Qani onam nimadir kellar. Xo'p, ertasiga deydi, haqiqatda bozor yaxshi bo'lsa deyin deydi. Ertaroq shuni qilmagan ekanman deb uyga kelib xotinga maqtanib, xotin bunaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi deb desam, xuddi o'rgatilganda dadasi, agar bozoringiz yaxshi bo'lgan bo'lsa, 2 dona grill olib keling dedi. Onamga bunday qarasam, ko'zlari yalt yalt qildida, o'g'lim, ha, agar bozoringiz yaxshi bo'lgan bo'lsa, biror shiq to'rg'ama shashlik olib keling. Qandaydir tilim ichiga ta'mi kelib qoluvdi. Tashqariga chiqib dod deb yig'ladim, qora aka, ha? 40ga kirayotgan bo'lsam, biror marotaba onam shashlik yegim keldi, o'g'lim olib kel demagan ekanlar. Nimaga? Peshana teri qilib topayotgan pulini, qiynalib topayotgan pulini menga yedirib qo'ymasin deb aytmayotgan ekanlar deb dod deb yig'ladim. Biz onamizchi aytyaptimi? Ha, o'zimizdan bechora yasab olsak, qayerda aytsin? Bechora pensiyasini ham plastikda bo'lib, men o'g'lim deb berayotgan bo'lsa, ha shu pensiyaga bo'lsa ham, plastikka bo'lsa ham, bir dona bo'lsa ham shashlik yoki somsa olib kelib bermasak, bola bo'lib nima qilyapmiz o'zi? Agar taom ham yediralmasa, hech bo'lmasa xizmat qilsin debdilar. Agar xizmat ham qilolmasa, shirin so'z aytsin debdilar. Shirin so'z aytishlikda bir eslalamizmi? Qaysi shirin so'zimizni onamiz yaxshi ko'radi? Qaysi shirin so'zimizni gapirarkan deb og'zimizga qarab turadi? Qaysi aka ukamizni oramizni shu o'g'lim boshqachada, shu o'g'lim bilan gaplashsam dardim, g'amim, g'alam, hamma tashvishim esdan chiqadi deb o'ylaydimi? O'zimizdan kattani yasab, qirimizni chiqarib tursak, qaysi gapimiz yoqarkan?